Bo'ldi, boring o'sha yosh oyimchalaringiz oldiga, kerak emas. Xafa bo'ldim. Gulim, kechir mani, iltimos. Boshqa unaqa qilmayman, san mani noto'g'ri tushunding. Kechirmayman. Bo'ldi, boring o'sha yoshlaringiz oldiga, boring. Gulim, esingdami san bilan ilk uchrashib yurgan paytlarimiz? Yo'q, esimda yo'q. Kino ko'rgani borganimizda eng qiziq joyda romantika qilaman desam, og'zingni ochib uxlab qolarding. E, boring. E. Man uyqudagi malikam deb yanog'ingdan o'pib uyg'otardim. Voy. Gulim, kechira qol endi. Esingdami? Ilk tanishgan kunimiz. Esimda. Nima edi? Qo'lingdagi og'ir yuklarni ko'tarishga yordam beruvdim. Menga qarab, Ha? nigohlarimiz bir-biriga boqib, jilmayib Ha, kechagidek yodimda. Duo qilib qo'yganding. E, Joni. Hayotim mazmuni, kechira qol endi. Kechirmayman. Sani bilasanmi, ilk bor qachon sevib qolganman? Yo'q, bilmayman. San bilan ovqatlanishga borganimizda 8 siq shashlik, 2 porsiya osh zakaz qilganingda. Ha, Joni, esimda. O'sha kuni aynan sevgi izhor qilgandingiz, a? E, gulim, o'shanda счёт ga pulim yetmaganda san hisobni yopib yuborgan payting man his qildim shuni, hayotim mazmuniligingni. Joni, sizni baribir boshqacha sevaman-da.